Şendim alileri. Bu kıtım u kaçanmaydıgan boldu. Alileri. Nime? İşleme. Gepimizni aldın mı? Yok. Yok. Ezbray xuda ben işlemini alamadım. Kasap bir. Düşüp ketkendi bu. Acep tüşümge tegdi boldu etmisaňçy. Onu nima qildi? O seni qışqaşan naqsidi zerikdi, uyqusiga ta'sir etgan o'xshaydi. Cherchi tura, o'rnida tura. Gözüdacha. Mushunda qilsak, o uyg'onadi. Meningcha u kalasini bir nima o'ylayotgan o'xshaydi. Uni nima o'ylayotganligini men bilaman. Pravatıda acep müzlikkina tohu kalıp iken tohuni şimdi kırmın kıydım köygen. Ne gitti? Bu düşmemezken rast tohu iken. Neymiş oldu? Ağlama, bol yemegin, yeme, bol yemegin. Keçir git. Yo'qolib ketdi-ku. Chapsam mayli, ko'pchilik yetishib olaylik. Chapsam mayli, kes. Nimish bu? Meni qo'yver. Men qaytirib ber. Cherchi, sana deyim, bo'ldi, sen rastini so'rabsan, o'zimizni qo'yver. Meni qo'yversan, sen to'q berman. Rastla. Meni qo'yver. Bo'ldi, aytilma. Sen bizni saqlab atadi. Chapsam bo'linglar. Simba! Nurgul'ga tüy kuşlar bizi karab yopurup gelip atıdı. Ulan kuş türüdeki hayvanlar, ulan biz de kabul duraylı. Kuş türü? Galeti iş, şundak mı? Düşmenin Nurgul yırtkuç kuşları ba. Ula bu kıtım tüy kuşunu evetipdi. Bu yerde çokum bir suikast ba. Ben şundak oylavatdım. Qandaqlı bolmasın, ulağa karşı duruşumuz gerek. Senin gepini anlayımız Simba. Kaplan, Pürküt, bu yak gel ola. Kaplanla,
Ularni tarqib tutinglar. Burgut sizlarni shu yerga olpasin. Hop! Tushundim, Simba. Suyruq qushqash nega mandi? O burgut bilan ketdi-ku. Etilib berib ularni ayirib tutinglar. Sen hava yakma. To'xta, Simba, ular yaqinlashma. Men boshliq bo'lgandan keyin hammanglarni boshlab atakaga o'tishim kerak. O'zingni osonlikcha oshkorlama. Bo'lmasa Serkonning qiltig'iga tushib ketsan. Qaranglar, bir to'yga qush tikilyapti. Biz yana biroz yaqinlashsak, texnikani ko'ra olamiz. Ayolga qaranglar, u nima qilmoqchidir? U yetishib deb o'ylab boqmoq işte. Suyruq qushqash nima degan Botir? Bek yaxshi bo'ldi. Suyruq qushqash yorlandi. Onunga tegdi, onunga tekkizdi. Mening to'pim. Topimni qaytirib ber. To'xta. Topni yutib olmajmi? Gayret qil, Cherchi! Gayret qil, Cherchi! Men uni yordam qilay. Ronko, tez. Cherchi meni yordam qilishimni kutyapti-da. Tez, Ronko. Sen yordam qilolmaysan, yana o'zim boran. Rost aytamsan? Sen Cherchi yordam qilamsan? To'g'ri, sizlar menga o'zaro yordam qilishni o'rgatdinglar. Bo'ladi, Ronko, sen bek ahmoq ekansan. Simba, faqat menla Cherchiga yordam qila olaman. Qanday qilsa? Men o'sha to'y qushlardan advini berib qo'yay. Ular bak adidini ish ketdi. Do'stimizning taqdiri sening qo'lingda. Xotirjam bo'l. Ronko, ishbek keladi-da. Sakın hadi. Mening to'pim qani? Mening to'pim nega ketgandi? Mening to'pimni nega piravetding? Sen to'pimni menga berganmiding? Xafa bo'lma, yo'lsizlik qildim. Meni kechirgin, a? Seni kechirdim. Top oviyaga tushib ketgandek qiladi-ku. Top chiqib shiyadi. Topdim. To'pimni topdim. Mening guhurim. Mening guhurim deb ketganda birdan topma shu. Bu odatga top emas. Bu men uchun dunyoda eng qimmatli narsa.
Bo'ldi, urma Ronko, bo'ldi, urma. Urmamdi ben, neymişka? Sana deydigan muhim bir gap bor. Oğlum Allah'ım va, meni qalayimqan gepinge işini doğdamsan. Bu ne Serkon dedi. Sana oğlun gerek bolsa, sen bağa yardımlaşma. Oğlum kavir. Degine, oğlumның bu iş bilen nima alakası ba? Sen Simba'dan yiraklaşmasan Serkon balağını öldürüydü da. Nima? İşelmeyme. Sen gep toqıvatsan meni, qo'rqtiman deb ham xiyol qilma. Bu narsani balkim niyatingni yondirib qolar. Raska. Kela oğlum. Kavir! Kavir! Kavir neredesin? Kavir! Qutuldur Allah! Qutuldur Allah! Dadamını qutuldur Allah! Ey da bichara oğlumni nima qildim? Hech nima qilmadim, hozirni ayt, yaxshi turyapti. G'alba qildi! Serkon bu qatim mag'lub bo'lishimizni allabirun tanlagan. Bu uning planining bir qismi. Serkonga itoat qilganimni aytib qo'y. Yaxshi, amisa mening gapimni angla. Gap qila. Senin oğlun o dağının bağrıda. Simba sana hamra bulup balağını ekilişpesin. Yo'q olsizlar, baqqad ekansizlar. Oğlun seni saklavadı. Dada! Meni qutuldirib! Meni qutuldirib og'ir! Ay, ana, chapsan bol, ayetken! Ronko, yaralandingmi? Sen mualis, ben hech nima bo'lmadim. Mijozing yo'qmi? Yo'q. Sen qaltiskansan, do'stlarimizni qutqizib qolding. Serkon evatgan to'yga qushlarni mag'lub qilishimizga yordam qilding. Sen haqiqatan boturlik qilding, Ronko. Men do'stlarimga vakolatan sana rahmat aytaman. Seni qushqashim bataqa o'qidi bir ikkita qaysar jang qildi. Cherchini tobi uni qutqizib qoldi. Cherchimi yaraydi. To'g'ri dedinglar. Ta'limga Ronko bo'g'ashqa men to'pimni topa oldim. Biz yo'limizni davomlashtiraylik. Chapsan berib tayyorlaninglar. Bu yerdan tez ketaylik. Ko'pchilik tez menglar. Nim bo'ldi? Sana nim bo'ldi, Ronko? Ko'ngling yerimda qiladi. To'g'ri, mening ko'nglim bak yerim. Nimishqa? Necha kun ilgari o'g'limni maymunlar tutib oldi. Hozir uning nadaligini bildim. Amis nimish ko'nglim bundaq yerim? Oğlum Serkon'un qo'lida ekan. Serkonning rasmi? Eliq to'yga qushundaq deydi. Agar men sana yordam qilsam, Serkon o'g'limni o'ldirib ketadi. Shundaqmi? O o'g'lini dastak qilib, seni bizdan ayirib etmoqchi. Navoda uning gapiga kirmasam, o'g'limni joylaydi. Tushundingmi? Shunga o'g'limni aklib olmasam bo'lmaydi. Cho'qim aklimiz. Tayyorlandik. Nima? To'g'ri. Bugun kechda mangmayli. Ha?
bu bir qildoq. Biz Ronko'ga yordam qilishimiz kerak. Biz mo plan tuzib, Serko'ning suiqasdini pechit qilishimiz kerak. Tun qarang'isidan foydalanib, yoshirin zarba beraylik. Onda qilsak xatarlik. Nemishqa berib, Apoldan so'rab baxmaymiz. Uning cho'qim yaxshi amali bor. Hozir tunnis bo'lib ketdi. Biz opalni avar qilmaylik. Ay, uxla. Biz muhim ishni deyishyapmiz. Rostavotdan Simba opal bergan plashni chiqsasak, dushmanning ichiga kirib tekisni beralaymiz. To'g'ri. Sen bak aqlliqchi-mu cherchi. U degan odamlarning ta'siriga uchirganda. Sizlar doim hammanglar ortiqchiliklarni joriy qildiringlar deytinglar-ku. Xosiyatli plash nada? Mayli bizda. İttifoqli kuyish degan haqiqatan o'rinliq gapkan. Men sizlarning qilganinglarni unutib qolmayman. Men to'pimni uyga chaktalamdim, Koril. Albatta. Bundan ansirma. Ronko, men cho'qim Serko'ning qo'lidan o'g'lini qutqizib chiqaman. Sen to'pimni qutqizib olding, endi men o'g'lini qutqizib chiqaman. To'da cho'ng gap qilma. Sen nimishqa ularni maqtab naqsh etmaysan? Mush kichikni maqtamdim. Ish qandaq bo'ldi? Men Ronko'ga dedim, u bog'chini ko'ribla yuvashlab qoldi. Sana nima bo'ldi? Aqlingdan ozdingmi nima? Yeshlim bo'lmadim. Ular tega qushni tasvirga o'xshaydi. Undan qat'iy. Chidamliq nemagan u? Bu gapcha u qiltaq tushibdi-da. Albatta. Uningga ko'rning gapini qilsamlar, u yig'lab turib, "Sen bani opirman, gapingni anglayman" dedi. Yaxshi, Ronko'ning bolasini bak ko'gis keldi. U cho'qim Simbaning bilan ep keladi. Ularni o'z qo'lim bilan o'ldirib yetaman. Kelin! Alilari. Bekor ketdi. Daydi. Yaxshi oldi, daydi. Olmay bularni yo'qot. Ammo yo'qol. Qaysi alilarini ularday bo'lishdingmi? Yo'qol. Ularni obdan adablab qo'ysak bo'ladi. Bu qatim Simba bilan oxirigacha elishma, o'zimni uni bir to'ntib qo'ymsam xat. Simba bilan? Yana da xabar kuchukmi va o top bilan meni urib oldi. Top bilan? To'g'ri, top bilan, biroq men uni da chaqqan keldim. Og'zim bilan beshini g'ajlab, voy deb uzatdim. Oxir al bo'ldi. O topni ko'tarib turib menga rayim qil dedi. Ular to'yib qolmasin. Ko'r kelib ko'zasak bo'ladi. Bu ishni menga topshir. Ne ko'rsan? Qaytib kel. Ronko ajab ko'rinmaydi. U hozirla paydo bo'ladi alilari. Sen bani ajab o'ldirib kelib ketdi. U oyat ekan. Ronko keldimi? O kim undan ketdi? Kelin, chapsan kel. Ahvol chataqda qiladi. Keldim alilari. Sen Ronkoni keladi da'vat qildim. Men unda demedim alilari, unda demedim. Voy. Bu ovozni qayerda to'g'riyadi? Anaqalik qilaman ku. Nim bo'lganda. Yig'lama, dut, o'kkalva. O ablah meni urg'adak bo'ldingmi? Sen rayim qilmayman. Qalbda kizgiladim. Kulma dut, bularni ilib. Fursat keldi. Ko'rni qutqizaylik. Ko'r. Chaqa kel. Buyruq kel. Seni tadonni qishiga opiramiz. Ko'r! Başlayaq! O qaçdı! Nima deyapsan? Bu mumkin emas. Bu qandaq gap? Meni ahmoq qilishibsan. Sen bilan hisoblashiman.
Bala, seni ahır tapdım. Sen bak, ko'rishimiz qilgan yaxshiliginlarni men hargiz unutmayman. İttifaqlashqandala hamma ishni boshqab chiqilib bo'ladi. Buni esinglarda mahkam saqlanglar. To'g'ri, ittifaqlikning kuch-qudrati haqiqatan taqdirsiz. Sen bilan do'stlari seni qutqizib oldi. Rahmat degiz. Sizlarga rahmat. Ben sizlerden ayrılanmayman. Ben barlıq kərgidallarını sizlerge yardım qıldığanğa qayıl qılıman. Aman bir kuni men barliq hayvonlarni adolat va tinchlikqa erishtirman. Bu qitim Cherchining törpüsü bor. To'g'ri. Seni qushqash uni tepsini madilabdimda bilan ash etmaysan. To'g'ri, aytma. Men undaq musiqa uxlaydiganlarni naqsh etib bermayman. Sen men uchun esonmanda xush bo'laman. Rasma? Ita, hammamiz naqshani anglaymiz. Men bir naqshni bek yaxshi ko'raman. Bir kun o'rmonda ketib o'tib, bu naqshni anglab, bek ruhlanib ketdim. Asma, sen yana bir naqshni aytib beray. Ovozing bek yoqimli ekan. Hozir qo'shnimizlarning hammasi o'zining qobiliyatini namoyon qilyapti. To'la o'zingning gapini yo'qlatmay naqshangni ayta. To'g'ri deding. Ko'pchilik Cherchining kovur bilan Ronkoni didol ko'rishtirigini o'tib naqsh aytaydi. Bek yaxshi bo'ldi. Aytinglar. Qo'yuq orman yo'lida seni. Sendeki hoş bulan alacağını. Uyuk orman seni. Sendeki hoş bulan alacağını. Uyuk orman seni. Serkonning Sinbaning qo'shinini parchalab etish suiqasdi mag'lub bo'ldi. Serkon yana qanday shumliqlarni qiladi? Buni keyingi qismdan ko'ringlar.